45 watt. 45. USB-C to USB-A. Hech narsa qilgani yo'q. Hech narsa. Mana bu smartfon taqdimotini Instagram sahifamda joylaganimda juda ham ko'p ko'rildi. Odamlar qiziqishni boshladi va shundan keyin video olishga qaror qildik. Alo. Yo, aka, biz magazin emasmiz. Biz shunchaki obzor qilamiz. Alo. Aka, xos telefon qildingiz, aytdim. Biz magazin emasmiz. Biz shunchaki obzor qilamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Faris Abdurayevman, Sadi, boss. Sadi yo'q-ku bugun. Sadi kelmadimi? Sadi kelmadi. Ha, unda o'zingiz bosasiz. Ziyod, bossing. Dizayn haqida gapiradigan bo'lsam, smartfon chiroyli. Rangiga menimcha alohida e'tibor berish kerak. Tovlanishlari boshqacha, chiroyli. O'zi taqdimotiga borganimizda boshqacha ranglari ham bor edi, lekin menga bu yoqqani uchun shuni olib keldim. SIM karta sloti pastda joylashgan. Stereo dinamiklar va mikrofonlar joylashuvi esa o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Smartfonda NFC ham bor. Bu esa hurmatga sazovor jihat deb o'ylayman. Chunki uni ko'p narsalarda ishlatish mumkin. Agarda uni nimalarda ishlatish mumkinligiga qiziq bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Men esa hammasiga javob berishga harakat qilaman. Qaytgancha, ovoz bu yerda JBL dan, ya'ni ovoz bo'yicha jahon yetakchisidan. Bundan tashqari ekranda barmoq izi skaneri ham mavjud. Qaytgancha, smartfonning og'irligi 182 gram. Display haqida gapiradigan bo'lsam, bu yerda 678 dyumli 120 Hz yangilanish tezligiga ega, 3D BPJN AMOLED display turibdi. Bu esa yaxshi display. Eslatib o'taman, bu narxdagi smartfon uchun bu zo'r display. Alo. Yo, aka, adashdingiz. Ha, obzor qilganmiz. Aka, biz telefon sotmaymiz, biz faqat obzor qilamiz. Qaytgancha, agarda siz yurib ketayotgan paytingiz yoki smartfonni cho'ntagingizdan chiqarayotgan paytingiz uni tushirib yuborsangiz, uning ekraniga hech narsa qilmaydi. Chunki uning ekrani Gorilla Glass 5 bilan himoyalangan. Smartfonda IP elektor himoyasi mavjud. Bu degani smartfon changga va suv tomchilariga bardosh bera oladi. Lekin bu degani uni suvga tiqish kerak degani emas, chunki u suvga bardosh bera olmaydi. Har holda bu IP elektor 68 emas. Yana bir menga eng yoqqan tomoni bu Folex va AI ni birlashmasi bo'ldi. Folex bu Infinix tomonidan mustaqil ravishda ishlab chiqilgan aqlli ovozli yordamchi. AIGC integratsiyasi bilan Folex foydalanuvchi so'rovlarini va niyatlarini yaxshiroq tushuna oladi. Va yuqori sifatli ma'lumot chiqishi bilan birga foydalanuvchi o'rtasidagi qurilma aloqasini yanada tabiiy usulni ta'minlaydi. Ushbu funksiyani sozlamalar menyusidan aktivlashtirasiz va power tugmasini 0.5 sekund bosib tursangiz, u ishini boshlaydi. Hi. Hello, I'm happy every day with you. Do you speak Uzbek? Say something in Uzbek. Assalamu alaikum. Size kakande yordam berishim mumkin. Size kakande yordam berishim mumkin. Hello. Yo, okay, magazin masmas. Bilmadim o'ke magazin nomerini. Bo'pti. Ha, to'g'ri, o'zbek tilida mana shuncha, mana shuncha aksent bilan gapirar ekan, lekin buni to'g'rilanishini kutib qolamiz. Kamerasiga keladigan bo'lsak, Infinix da u haqida juda ham ko'p gapirilgan. Asosiy kamerasi 108 megapiksel va u o'z narxi uchun ajoyib tiniq rasmlarni chiqarib bera oladi. Bundan tashqari 30 kadrli 2K video olishga ham qodir. Testlar ekraningizda. Infinix katta e'tiborni oldi kamerasiga qaratgan. Bu yerda u 50 megapiksel. Uning oldi kamerasi vloglar uchun yaxshi to'g'ri kelishini deb ham 030 ni ko'pincha vlog fon deb atashadi va har doimgidek testlar ekraningizda.
Va yana bitta jihati, bu birdan asosiy va frontal kameraga suratga va video olish imkoni. Smartfonning qutisi ichidan smartfondan tashqari himoyalovchi g'ilof, quloqchinlar, USB Type-C sim va hattoki quvvatlovchi blok ham chiqib keladi. Va men bu narsani juda ham muhim deb o'ylayman. Yana shuni aytib o'tish kerakki, quvvatlagich bloki 45 wattlik. Tushunganingizdek, quvvatlanish bu yerda USB Type-C orqali amalga oshiriladi va bundan tashqari bu yerda yana bitta afzallik bor. U afzallik shundaki, mana masalan siz smartfonni quvvatlashga qo'yib o'yin o'ynasangiz, smartfonning o'zi siz o'yin o'ynayotganingizni tushunib, quvvatni batareya orqali smartfonga emas, balki smartfonga to'g'ridan-to'g'ri ulashadi. Va natijada batareya zarar ko'rmaydi va smartfon ham qizimaydi. Buning nomi bypass rejimi. Batareyachi, batareya qanday deb so'rasangiz, bu smartfonda batareya sig'imliligi 5000 mAh. Bu degani, siz smartfonni kun bo'yi quvvatlantirmasdan ishlatib yursangiz bo'ladi. Ana endi yuragi, ya'ni protsessor haqida gaplashsak. Bu yerda MediaTek Helio G99 turibdi. Bu esa sizga ko'pgina o'yinlarni yuqori ko'rsatkichlarda o'ynash imkonini beradi. Ekranning yangilanish tezligi 120 Hz ekanligini ham unutish kerak emas. Operatsion sistemasi esa bu yerda Android 13 bazasidagi XOS operatsion tizimi. Ana endi xotiralarga kelsak. Bu yerda 8 GB RAM xotirasi mavjud va siz uni sun'iy ravishda 16 GB ko'tarishingiz mumkin. Doimiy xotira esa bu yerda 256 GB va menimcha u hamma narsaga yetadi. Agarda siz boshqa fikrda bo'lsangiz, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Men esa test qilishga ketdim. Testlarni ham ko'rdingiz, hamma jihatlari haqida aytib berdim deb o'ylayman. Ana endi narxiga kelsak. Bu smartfonning narxi taxminan $250. Bu degani hozirgi kursda 3.130.000. Ana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosing, obuna bo'ling. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Xullas, salom. Bu Technoplov. Men Fariz Abduraimovman. Sadi. Boss. Sadi kemanu. Unda Ziyod bossing. Boss olmanisi. Dizayn haqida gapiradigan bo'lsam, smartfon chiroyli, ranglarga aholida. Reels. Reels. Mirol. Agarda sizga NFC'ni Agarda uni nimalarga ishlatish mumkinligi qiziq bo'lsa, izohlarda yozib qoling. Chunki uni ko'p narsalarda ishlatish mumkin. Agar something in your Ha, to'g'ri, o'zbek tilida biroz aksi. Biroz mastu. Bu yerda qanaqadir qilib kreativ qilamiz deysiz, keyin reelsga chiqib ketasiz. Oyligingiz qancha? Mana shuncha.